Akam, astoydillik. Boya biz chidadik shuncha. Emas. 99. Baribir O'tkir Yusuf Voy, yotdi. tugatib berdi. buyuk darvozabonlar benefisi bo'ldi va jahon chempionati yo'llanmasini ham Ketdi. darvozabonimizning super seyvi bilan hozir qo'lga kiritishimiz Vaqtimiz bor, bo'ldi. 1 minut qolgan, golini bo'ldi. Давай, давай, chiqamiz, bolalar, jahon chempionatiga. O'zbek xalqi. Biznikilar tashlagisi kelmayapti bu to'pni. Kerak emas shu to'yda. Shu yerda hozir kimdir sanab olishi mumkin, ammo tarixiy natija arafasida turibmiz, do'stlar. Jamoa hammamiz Futbolchilar birgalikda. qiyinda hozirgi vaziyatda qanday o'ynashni. Хорош. Yes! Va bilan qo'rqib ketdi o'yam. Mana o'ng'ay. O'ng'ay. Ko'ramiz, ko'ramiz. Voy, o'ng'ay. Og'a, ana sakrab, mana sakrab. O'ng'aynim mana. Yo'llanma bor edi. Muborak bo'lsin, muborak. Tog'a. Bu sizning g'alabangiz. Молодец. Вратарь sharamati bilan. Молодец, O'tkir. Shayxon Tohirdan chiqqanda u birlashishga. Taqa oldi o'zi. Uradi yo'q, machadi yo'q. Oxirgi lekin yomon ushlab qoldi. Молодец bo'ldi, молодец. Shu aytdi, 1 minut qolganda nimadir bo'ladi, bo'ldi.